Qaynonasining jazmani. Voy meni rahbar bolamdan aylanay. Bola jonim kep qoldi, muncha yo'q bo'lib ketmasang-ya. Qari enam ko'zlari mo'ltirab yo'rimga qaraydi ham demaysan-a, Tolibjon. Tolib mashinasidan shoshilmaygina tushib, Jannat kampirga yelkasini tutdi-da, norozi bosh chayqagandek bo'ldi. Har kelganimda rahbar deyaverasiz meni. Qanaqa rahbarman men? Men axir bor yo'g'i qurilishda bo'lim boshlig'iga muavvinman, xolos. Yana boshladingizmi yig'ini? Sog'inaman-da, o'g'lim, sog'inaman. 5 kunligim bormi, yo'qmi, oyda yilda zo'rg'i bir kelsang. Ena bo'ldi, ha deb yig'lavermang. Zarur gap bor. Gap bor deysanmi? Qanaqa gap? Yaxshi gapmi ish qilib? Albatta yaxshi. Tola biroz o'ylanib olgach davom etdi. Men uylanayapman. Voy, uylanayapman dedingmi? Voy tillari asal bolama. Jannat kampir o'zini qo'yarga joy topolmay, o'g'lining atrofida betinim aylanar. Kelinni kimligini bilishga qiziqardi. Gapirgin bolam, gapir. Qaysi qishloqdan ekan kelinim? Esli, xushli qiz ekan mo'zi. Qiziqsizi, ena. Qishloqdagi qizlarni boshim ko'ramanmi? Keliningiz toshkanlik, zo'r qiz. Bu yangilikni eshitgan Jannat kampirning nafasi ichiga tushdi. Bolami, dedi u boshini quyi solib. Shahardagi qizlarni ja yomon deyishardi. Mannon doktoram bor-ku, bir vaqtlar o'sha shaharlik xotinni xor qilganda. Oxiri qishloqqa qochib tinchigandi bechora. Hamma ish qilib, peshonaga yaxshi kunlar yozilgan bo'lsin. Bo'lmasa senga darro choypoq qilib beray. Kelinni seplarini yana bir ko'zdan kechirib chiqayin-a, ertaga birdan ketdik deb qolsang, shoshib qolmayin deyman-da. To'xtang, Tolib enasini to'xtatdi-yu, ichidagi gapni qanday tiliga ko'chirishni bilmay, bir muddat mum tishlab qoldi. Axir qanday aytadi? Nega qishloqdan odam olib bormaslikka, hatto tuqqan onasini ham uyda qoldirib ketishga rozi bo'ldi. Bechora onasi qanday ahvolga tusharkin aytsa, yig'laydi albatta, cho'kib qoladi. Yo'q. Nimalar deyapti o'zi? Tavakkal olib borsa Zarifaning betiga qanday qaraydi? Yana urishadimi? Bore deb ketvorsa-chi, bunaqangi chiroyli ofatijon qizni kunduzi chiroq yoqib ham topib bo'lmaydi-ku. Nahotki sevgi degani shunchalik kuchli bo'lsa-ya, o'z uyi turib ichki yo'llikka rozi bo'lib o'tiribdi-yu, qolgani nima bo'pti? Mayli. Ko'zini chirt yumib aytadi. Aytmasa bo'lmaydi. Vaqt ziq. Yig'lab-yig'lab ko'nikar. Axir ona-ku. To'ydan keyin fursat topib, Zarifani olib kelsa yana ko'rmagandek bo'lib ketar. Ena, dedi nihoyat Tolib o'zini qo'lga olib. Ovora bo'lmay qo'yavering, foydasi yo'q. Bu nima deganing? Oldindan tayyorlanib qo'ymasa bo'larkan, ertaga sepini vaqtidan olib o'tirsam. Sep deb, boshqa deb, seni boshingni qotirsam. Bekorga vaqt ketib qoladi-da, o'g'lim. Aytdim-ku, kerakmas deb, qisqasi, sizni borishingiz shart emas to'yga, umuman. Qishloqdan hech kim olib ketmoqchi emasman. Kampirni chehrasidagi quvonch, sanoqli soniyalardan birdan so'nib, ko'zlari katta-katta ochildi. Nimaga bolam? O'g'limni to'yiga, obo, hech tushuntirib bo'lmas ekanda sizlarga. Biz keliningiz bilan shunga kelishganmiz. To'y uyda emas, restoranda bo'ladi. Shuning uchun ular qishloqdagilarni ham, sizni ham ora qilib o'tirishmoqchi emas. Qolaversa meni ichki o'xirishmoqchi. Bu ham yetmaganday onasi o'gay. O'zi sal tannozroq deyapti keliningiz. Qishloqdagilarni jini suymasmish. Keliningiz yana katta to'y kuni janjal ko'tarib o'tirmasin deyapti. Voy sho'rim. Ichkiyu? Yana onasi o'gay bo'lsa, axir bolam, tayyor uying bor, nega o'gayni peshonasida yashaysan-a? Bu yog'iga kelsak, ichkiyu kuchuk kuyov deyishgan. Bir kun kelib baloga qolib yurmagan tag'in. Men go'rimda tik turaman-a. Bo'ldi yana, bo'ldi. Asosiysi kelin tushungan, hayot ko'rgan qiz. O'gay onasi bilan nech pullik ishim bor?
Gapiraverar ekansiz-da, qayoqdagi gaplarni? Jannat kampir o'g'lining gapiga quloq tutdi. Ortiq hech narsa demadi. Faqat ikki o't orasida qolgandek yig'lashni ham, kulishni ham bilmay, ertalabgacha to'lg'onib chiqdi. Dekabrning birinchi yakshanba kuni zarifalar band qilgan kafeda odam degani sig'may ketdi. Kelin bo'lmish Zarifa Tolibning yonida gul-gul ochilib o'tirar. Shu bugun chiroyiga chiroy qo'shilib, tikilganning siqqir qirg'udek edi, faqat Tolibga alam qilardi bir narsa. Ko'ngil yozib gaplashib o'tiradigan bironta ham yaqin do'sti yo'q bu yerda. Hammasi ko'cha-kuyda salom alik qilib yuradigan og'aynilar. Ularga hamma gapni aytib bo'larmidi? Shu payt tabrik navbati kelinni o'gay onasi. Bu ayol Zarifaning adasini bir vaqtlar juda sevib yashagan. Lekin farzand bo'lmagan o'rtada shuning uchunmi boshqa ayoldan tug'ilgan Zarifa erining o'limidan so'ng ko'zlariga unchalik yaxshi ko'rinavermasdi. Faqat tayyor uydan ayrilib qolmaslik uchungina barchasiga chidardi. Zarifa topaga berilib, u kelin kiyovning qarshisiga kelib to'xtadi. Tolib qaynonasini bir-ikki ko'rgan bo'lsa-da yaxshi e'tibor bermagan ekan. Ayol shu qadar kelishgan ediki, qaraya, bu ham ofatijon ekan-ku, ko'nglidan o'tkazdi Tolib. Zarifa topadan ko'zini uzmay. Zarifadan o'taman dedi-ya. Qiziq. Nega menga bunchalik yib qo'ygudek tikiladi? Xijolat tortadi ham demaydi-ya. Tolib haq edi. Qaynona tilakni kelin kuyovga bildirayotganiga qaramay, ikki ko'zini kuyovidan uzmasdi. Afsuski, bu hali holva ekan. To'ydan so'ng 5-6 kun o'tib, shoshilinch vannaxonaga kirib ketayotgan Tolib kutilmaganda qaynonasiga urilib ketdi. Buni ko'rgan Zarifa xandon otib kuldi. Tolib duv qizardi. Zarofa topa esa negadir xonasi tarafga bedana yurish qilib kirib ketdi. Qizarmadi ham, kulmadi ham, hayron bo'lmadi ham. Ana shu voqeadan so'ng garchi Zarofat opaning ichidagini umuman bilmasa ham Tolibda shubha uyg'ondi. Yo'q. Ayolning o'g'rincha suzilib tikishilishlari, mayindan keltirib so'zlashlari, hatto o'sha kungi to'qnashuv ham yigitga yog'day yoqar. Barcha erkaklarda bo'lgani kabi, u ham bu taxlit e'tiborni jon-jon deb o'ziga singdira oladi. Faqat Zarifani sevadi. O'shaning orqasidan kelib o'tiribdi-ku bu uyga axir. Kap-katta ayolga ustiga ustak qaynonasiga ko'z olatiradimi? Yo'q, unday qila olmaydi. Balki bu xotin anchadan beri ersiz yurganining orqasidan uydagi yagona erkak ko'ziga o'tdek ko'rinayotgandir. Mayli, nima bo'lganda ham bu yaxshi narsa emas. Yana kim biladi? Balki haqiqat o'z bolasidek ko'rgani uchun tikilayotgandir. Bilmaydi. Zarifa dedi bir kuni gaplashib o'tirib Tolib. Men senga bir narsani aytmoqchi bo'lib yuribman-u. Yaxshi gap bo'lsa bemalol aytavering, qulog'im sizda. Zarifa erkalanib Tolibni yelkasiga boshini qo'ydi. Shu oyingni qiliqlari negadir menga yoqmayapti-da. Bu gapni eshitib Zarifa birdan o'zgardi. Qoshlari chimirilib, o'zini nari oldi. Bu nima deganingiz? Oyim sizga nima qildi? Bilasanmi, keyingi paytlarda u kishi menga boshqacha razm soladigan bo'lib qolgan. Keyin yolg'iz uchratib qolsa duv qizarib ketadi, men bilmadim. Maqsadlari nima ekan? Lekin men seni sevaman, Zarifa. Axir nima bo'lganda ham qaynonam-ku. Axir u kishi o'gay bo'lsa ham menga ona murdi, ona. Mening onamni buzuqqa chiqarmoqchimisiz, Tolib aka? Mening oyim tilla ayol, bildingizmi? Unaqangi mehribon ayolni kunduzi chiroq yoqib ham topa olmaysiz.
Gumoningizga kelsak, chuchvarani xom sanabsiz. Oyim o'zi tabiatdan tortinchoq ayol. Qolaversa, odam o'lganlardan beri hali biror erkakka qayrilib qaramaganlar. Ko'nglingizni xotirjam qiling. Ana shu sirli suhbat sabab bo'lib o'tgan, hali to'ylariga yarim yil ham to'lmagan ikki sevishganning orasidan olam shu ko'tdi. Ayniqsa Zarifa tolibdan ancha kungacha sovib yurdi. Yengil taklik qon bilan kiradi deyishgani balki rostdir. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qism ma'lum soatlardan so'ng. Bizdan uzoqlashmang.